Motto. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalini tomosha qilayotgan hurmatli teletomoshabin do'stlar hamda studiyamizga yig'ilgan juda ham ko'p ketibdi. Hurmatli muxlislar! Xush kelibsizlar! Va alohida salom beramiz Mega Smile jamoasiga hamda Sparta jamoasiga. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar a'lomi bo'ldi. Bugun Mega Smile jamoasida 5 klub ishtirok etishmoqda, sababi Elmurod. Mega Smile jamoasi a'zosi, sababi dizayn guruhi bilan gastrol safarga yo'l oldilar. Sankt-Peterburg shahriga dizayn guruhi Elmurodni o'zligini jamoaligiga taklif qilib, gastrol safarga olib ketdi. Qarsagilar Elmurod uchun. Keyin ko'rsatuvda kelib qo'shilib olalar albatta. O'shani ogohlantirib qo'yamiz. Demak, Mega Smile jamoasi o'tgan ko'rsatuvimizda 32400 ball to'plab 16 million so'm pul yutuqqa bo'lishgan. Sparta jamoasi esa 34300 ball to'plab 17 million so'm pul yutuqqa bo'lishgan. Bu safar Mega Smile jamoasidan bitta ishtirokchi o'yinni tark etdi. Shuhrat, oldin aytib qo'yaman, bugun Sparta jamoasidan bitta ishtirokchi o'yinni tark etadi. O'yin ketma-ketligi bo'yicha tomonda, chunki ketma-ketlikni bir xil olib borishimiz kerak. Demak, bugun bizda mehmon hakamimiz bor. Million jamoasi a'zosi Umid Umarov. Qarsagilar. Umid aka, xush kelibsiz. Rahmat, ko'rsatuvni reytingini ko'tarish uchun chaqirgan bo'lsalaring. Men muntazam ravishda ko'rib boryapman, shu bolalarda ijod ancha ko'paygan. Hammaga omad. Aka, avvalambor assalomu alaykum. Oldin tashrif buyurgansiz, ishtirokchi sifatida, ya'ni yulduz sifatida kelib, Mega Smile jamoasi bilan taqdim ko'rinish qilgansiz. Ana endi hozir hakamlik qilasiz. Ya'ni o'zingizni jamoangizga ball berasiz. Aha, juda ham yaxshi. Hali 17 million, 20 million haqiqatdan ham bor pulmi yoki shunchaki gapmi? Yo'q, bor pul, bor pul. Agar shunchaki gap bo'lsa, menda ham bir 10-15 million borda. Homiylarimiz tomonidan ajratilgan pul yutuqlari bor. Qaysi jamoadan bittadan ishtirokchi qolganda shu ishtirokchi shu pulni olib ketishadi oxirida. Shuning uchun bolalar mana shu astidil ekanda. Endi buni o'yin davomida, ko'rsatuvlarimiz davomida ko'rib boramiz. Demak, battle boshlandi. O'yin qonun-qoida shartlarini raundlar davomida sizga tanishtirib o'tib boraman. Birinchi bo'lib Mega Smile jamoasidan Laziz, Sparta jamoasidan esa Begzod. Har bitta jamoadan ikkitadan ishtirokchi chiqib, stand-up yo'nalishi bo'yicha battle tashlashadi. Eslatib o'taman, birinchi raundni baholash balli maksimal ball bu 500 ball hisoblanadi. Boshladik. Jo'ja ona tovuqdan ona meni laylak olib kelganmi deb so'raganida ona tovuq ha o'g'lim faqat buni dadang bilmasin debdi. Ko'chada yugurib yig'lab ketayotgan kenguruni to'xtatib, "Nega yig'layapsan?" deyishsa, avtobusda sumkamni kesib ketishdi debdi. Maktab biologiya xonasida turadigan skeletlar o'tgan yili o'zini kuchi bilan tashmiga o'qishga kiribdi. Kayfa oshib qolgan ikkita burga bardan chiqib piyoda uyga ketamizmi yoki kuchuk tutamizmi debdi. Ikki toshbaqa uchrashib qolganida birinchisi ustingdagi toshing qani deb so'raganda ikkinchi toshbaqa arazlab uydan ketib qoldim debdi. Negerlar oq odamlardan uch xil farq qilar ekan, ikkinchisi basketbol yaxshi o'ynar ekan, uchinchisi ranga qola bo'lar ekan. Ona tovuq jo'jalarini qilib qo'ygan ishlariga qarab, senlarni qilgan ishlaringni otang bilganida grillda tikka turardi debdi. Sigir sutini juda ham yaxshi ko'rar ekan, lekin bo'yni yetmas ekan. Bu
madaniyatli vampir tishlagan joyini yod bilan artib qo'yar ekan. Juda ham vijdonli o'g'ri o'g'irlikdan keyin to'g'ri milisaxonaga borar ekan. Quyon bo'riga, seni juda ham chiroyli xotining bor desa, bo'ri quyon seni esa juda ham shirin xotining bor debdi. Parashutchini to'yda ikkita xotini bo'lar ekan, birinchisi asosiy, ikkinchisi zapasnoy. Odamlar itlarni to'rt oyoqli do'stlar deb hisoblashsa, daraxtlar itlarni uch oyoqli dushmanlar deb hisoblashar ekan. Avvalambor assalomu alaykum. Men suv qotayotganimga hayron bo'lmanglar. Bizani komandamiz faqat pul yig'adi, lekin ishlatmaydi. Men bugun tushum haqida gapirib bermoqchiman. Yana bitta tush ko'rdim. Endi meni fantaziyam kuchli. Tushimda kimsasiz orolga tushib qolganman. Kimsasiz orolda endi bilasizlar, hech kim yo'q. O'tda aktyor ham menman, bankir ham menman, shoper ham menman. Shu orolni manaman degani ham menman. Endi orolga borganda birinchi bo'lib odamlarning qorni ochadi. Keyin kemasini kutishni boshladi. Men ham kemamni kutgunimcha qornim ochdi. Qornim ochgandan keyin telefonimni oldim. Telefonimni olib, bundoq qilib pitsaga telefon qildim. Pitsa telefon qilsam, alyo dedi. Mana jo'liniga orolga, kimsasiz orolga tushib qolsangiz, kimdir alyo desa nima deysiz? Meni qutqaringlar deysiz, to'g'rimi? Men ham o'zimni qutqarish maqsadida tez menga pitsa olib keberinglar, bo'lmasa ochimdan o'laman men hozir dedim. Keyin qo'ydim, pitsa olib keberishdi. Pitsa yeb, bir hafta pitsa yedim. Unda bu yoqda qarasam, bitta qiz turibdi. U meni qo'limga karasaydan diskini berib qo'ydi. Men uni ko'rganman. Bo'pti dedim, orol dimalo taqdir bo'lsa ko'rishamiz deb ketdim. Kelgan ketayotganimda pup etib qorong'i joyga tushib qoldim. Qat ekan bu, tursam orqadan ovoz keldi. Assalomu alaykum. Time of reality show'ga xush kelibsiz dedi. Lo qaradim. Azizaga sizmi desam, ha, azim nima qilsin? Nima qilsin bu yerda? Sizga joy qolmadi, shu yerda olamiz ko'rsatuvimiz dedilar. Time ofdan maslahatlar olib, yo'llar qilib chiqib ketdik. Aziz akam bilan xayrlashdim. Qayerga ketyapsiz? Ham Zo'r TV'ga dedilar. Bo'pti dedim, men kemamni kutishda davom etdim. Bo'ldi, zerikib ketdim. Zerikib ketganimdan keyin knockout battle sog'indim. Knockout battle o'zim olaman dedim. Knockout battle o'zim olay dedim de. Endi menga muxlislar kerak-ku. Muxlislarni qatdan chaqiraman dedim. Shunda Romaga telefon qildim. Alo, Roma dedim. Okey dedi. Menga muxlis chaqirib bergin desam bo'ldi, okey dedi. Ishonasizlar, mana shu yerda o'tirgan 100 ta muxlis 1 soat ichida orqamda o'tiribdi, mana ham. Orqamda avvalambor rahmat, qatga chaqirsam kelasizlar. Battle boshlandi. Komandalarni endi hayvonlardan qilib qo'ydim, o'zim juriyman, yonimda sher. Bu yo tomonni yirtqichlar jamoasi deb qo'ydim, bu yo tomonni Sparta deb qo'yib. O'yin boshlandi, zo'r bo'ldi. Endi taqdir taqozosi bilan Mega Smile yutqizib qo'ydi. Endi o'libdi endi Sparta, endi hayvonlarni yutolmasa. Yutqizdi. Shunda mashina oldiga keldimda, siz o'zingizni kuchli deb bilasizmi dedim. U menga qaradi, "Ha, endi men yo'lbarsman, kuchliman" dedi. Shuna o'ylab turib, mana chiya bo'rin chiqarib olishga qaror qildim. O'yin tugadi, zerikib ketdim. Zerikib kechib payt charchab yotsam, tap etib uyg'onib ketib qoldim. "Ey, Xudoga shukr, ey xayriyat" deb shunda qarasam, hali ham shu orolda ekanman-da. Rahmat, bu bilan nima demoqchiman? Kimsasiz orolga tushadigan bo'lib qolsanglar, zaryadka esingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Barchalaringizga rahmat deyman, avvalambor meni ko'rib turganlaringiz uchun. Mana men bugun umuman boshqacha chiqishga qaror qildim. Mana ko'rinib turibdi-ku, kulinglar, mana ko'rib turibdi-ku, boshqacha chiqqanman-ku. Keyin shundan boshqa chiqishga qaror qildim-ku aka. Mana bugun meni chiqishlarimni rahmatnoma deb aytadim. Rahmatnoma degani mana. Men Buxorodan-ku aka. Tinch qo'ymadim mana aka. San dedi ko'rsatuvga chiqasan, bir o'zing Buxorodan dedi, nima uchun rahmat aytsan? Keyin aka bo'shadim, uchastkani qurishni bo'shadim aka. Eshting. Mana Jondordan Rustam aka biznesmen, juda yaxshi odamsiz aka. Tevrisida mana. Keyin mana Buxorodan Haydar aka, juda yaxshi odamsiz. Nilufar tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Keyin mana kim? Sardor, kim edi u?
Sardor, o'qishlarga omad tilayman. O'tgan ko'rsatuvga juramga rahmat aytdim-da. Yulkiramga to'lagandi, yuzini eshitib tilinidan ma kechiverdi puldan. Puldan kechiverdi. Bu defa yana 500 ming berdi. 500 ming. Endi uzuru Shamshod, Dilshod, Nodir, Qodir. Xo'q, ishoning, xo'q ishoning, o'zi bir 2 million ishladim-da. Endi o'zim haqimda biroz gapiray, bir ozgina. Yana keyin uni davom etamiz-da. Bir qizchani yaxshi ko'ribman-dan. U ham meni yaxshi ko'radimi, yo'q bilmayman. Lekin meni yaxshi ko'raman-da uni. Kim mana, hozir ismini aytmayman. Ismini aytsam meni tilidan aytdi, erkalanib ketadi. Aytmayman. Urushib qolamiz-ku ular. Urushib qolaman. Tanima deb yopsan, urushib qolamiz-ku. Dam, nigina buni aytma, gapirma deyman. Dam turmayman deyman. Jahlim chiqadi aka, nigina dam etdi deyman. Tamam, qo'yaman telefon. Keyin aka, mana bir taklif bor-da sizga, mana ustozimga, ikkita ustoz aytibdilar, shunday bir taklifim bor sizga. Mana kinoingizga Cristiano Ronaldo rol o'ynashni xohlaysizmi? Ha? Lekin qimmat-u. Ibi, man bormanku. Mana nima uchun kerak? Mana menga bitta ko'rsatuv qilib bering. Rahmatnoma degan ko'rsatuv qilib bering. Aka Cristiano uni shunday ketaraman, shunaqa o'ynaydi. Dramaga o'ynaydi, yumorga o'ynab beradi sizga. Mana bu 14 million, 15 million mani yo'limga hech nima aka. To'g'risida aka shunaqa hurmat qiladi Buxoroga mani. Aka siz ko'rsatuvga chiqasizmi dedi. Ha, aka bitta rahmat ayting menga dedi. Kim? Ha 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 deyman, lekin rahmat aytmayman unga. Keyin aka yana bir taklif bor-da sizga. Mana Malcolm Jackson rolini xohlaysizmi Malcolm Jackson? To'g'risini ayting. Kinoizga. O'lgan-ku. Man sizga o'zi nima dedim? Man bormanku. Shunday kelib sizga shunday uylanib bersam o'ldimi? Ha, turg'izib ketiraman shunday tur yotdi-ku. Tur deyman. Shunday ketaman. Ko'rsin. Endi doim gapim shu zo'r qarsak bo'ldi, tugataman shuni. Agajon, hammalaringizga rahmat. Demak, hakamlarimizga yuzlanamiz. Mega Smile jamoasiga qo'yilgan ballari. Umidjon Umarov. Xafa bo'lish yo'q. 400 ball, Javlon Shodmonov 200 ball berdilar. Tabriklaymiz. Sparta jamoasiga esa Umidjon Umarov 450 ball, Javlon Shodmonov 200 ball. Ana endi ikkinchi raundga o'tamiz. Ikkinchi raundda har bitta jamoadan 4 tadan ishtirokchi bo'lib, bittadan sahna ko'rinishi ketma-ketlik tarzida qo'yib boriladi. Birinchi bo'lib Sparta jamoasi boshlab beradi Guldiroz Qarsigila bilan. Ko'ramiz bizda qo'ylar kart o'ynaganda qanday bo'lardi. B. B. M. B. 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 Ko'ramiz bizda bog'chadagi holat. Hali. Ha, yo'q, YouTube. Dam, dam kichik dam. Dam, hali. Ha, jonim aytdim-ku. Ha, ey bulg'an, dam. Sarriq dam deb. Hali. Ha, yana bachalarni tashlab ketgan-ku bular. Ha, jon. Ay, bulg'an, dam, hozir jon qaytib qilaman. Mana, ey. Nima uchun yig'laysan? Nima uchun urishyapsan? Ha? Dam o'tirsang bo'lmaydi. Mana dam o'tiribdi-ku Sardor. Ha, Sardordan. U Sardor jon nimani? Sardor jon mana deysi. Nima uchun dam o'tiribsan sen? Aqib qo'ydi. Qo'y mavzusidan uzoqlashmaymiz. Ko'ramiz bizda qo'y doktori huzuridagi holat. Doktor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'y doktori siz ha? Ha, qo'y. Mana buni davolab qo'y. Hazillashma. Hazillashdim. Bo'ldi. Bizda oiladagi holat. Dada, archamiz yonyapti. Bolam yonyapti dema. Tovlanyapti de, tovlanyapti. Endi parda bilan gilam ham tovlanyapti. Demak, bizda ko'ramiz, juda ham haqiqatgo'y sotuvchi. Qo'lingni ko'tar. Ana tillalarni olib ber. Olib ber o'sha uzugini olib ber. Mana. Bo'pti, sog' bo'l. To'xtang. Ha. Bizda bonus ham bor.
Qanaqa? Agar siz o'sha tilladan ikkita olsangiz, sizga uchinchi tilla bonus sifatida qo'shib beriladi. Olib ber unda ikkinchisini ham. Mana. Bo'pti. To'xtang. Ha? Agar yana ustiga 500 ming so'm qo'shsangiz, sizga hammasini tekinga beramiz. 500 ming so'm? Albatta. Pulim yo'q-da. Kassada pul bor. Olib ber kassadan pul. Nech pul deding? 500 ming so'm. Sal kelishdir. Siz boshqa magazinlarga ham o'g'irlikka tushib ko'ring, bizniki arzon emas. Bo'pti, ma. Ber. Mana. To'xtang. Ha? Meni bog'lab qo'ymaysizmi? Nimaga? Mana bu yerda signalizatsiya bor. Militsiya qo'ng'iroq qilishi mumkin. Ko'ramiz stomatolog huzuridagi holat. Ki, bo'lam, ki, ki. O'g'irmaydi, ki. Doktor amakisi shuni tishini ko'rib qo'ying. Shunimi? Ha. Kerak ekan. Ade. Ade. Doktor amaki, nima deymiz? Ko'taring kayfiyatda davom etamiz. Bizda yangi yilni shaharda qanday kutib olishadi? O, yangi yil keldi. Yangi yil. Yangi yil. Ana endi ko'ramiz, ana shu yangi yilni qishloqda qanday kutib olishadi. O, svet keldi. Do'kondagi holat. Qo'ling ketar. Pullarni chiqartingiz. Mana aka. Sog' bo'lasan. Aka, o'z kimsiz? Yo'q, nima? E, men sen nalik palokdanmisan deb o'ylayman. Ko'ramiz, chimildiqdagi holat. Men qiz bola roldaman. Ey. Yo. Ey. Yo. Ey. Yo. Olib ko'r mashhurdan kutib oldi kelinki, olib ko'r. Bo'ldi, qani. Ko'ramiz ko'chadagi holat. Yig'lama bo'lami, yig'lama. Yig'lama. Dada, siz ham gapiring. Yig'lama, hay. Yana yig'lasang, men shu apachaga berib yuboraman. Yig'lama. Ko'ramiz diskotekadagi holat. Qayoqqa? Diskotekaga. Bo'pti, ker. Bo'pti, ker. Yo'q, sen qayoqqa? Diskotekaga. Senga mumkin emas. U biza bilan, Ha, birgamisizlar? Ha. Chiq. Normalni kirib keldim. Bor, chiq. Bizda yana bir bor ko'chadagi holat. Ey, ko'zingga qarab yur. Ey, mana buni ushladi, ushladi uni. Mana, mana. Yur ket. Normal. Demak, bizda Buratino multfilmidan bir lavha. Taq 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 taq. Obbo, kim edi? Ta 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 bu! Ta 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 ra! Ta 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 ti! Ta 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 no! Ta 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 bu ra ti no! Uyudami? Ta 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 bu! Ta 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 ra! Ta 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 ti! Ta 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 no! Ta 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 bu ra ti no! Yo'q edi uyda. Ta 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 bu ta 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 ra ta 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 ti ta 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 no ta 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 bu ra ti no. Qachon keladi? Ta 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 bu ta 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 ra ta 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 ti ta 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 no ta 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 bu ra ti no. Bilmadim. Bo'pti, men ketdim. Salom aytib qo'ying. Kimga? Ta-ta-ta-ta. Mana ikkinchi raundimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hakamlarimizga yuzlangan holda ularning bergan ballarga o'zimiz hozir guvoh bo'lamiz. Demak, Megasmal jamoasiga qo'yilgan ballar. Umidjon Umarov 150 ball qo'ydilar. Javlon Shodmonov 100 ball qo'ydilar. Eslatib o'taman, maksimal ball 200 ball hisoblanadi. Demak, Sparta jamoasiga esa Umidjon Umarov
150 bal, Javlon Shodmonov 100 bal berdilar. Uchinchi raund. Uchinchi raundimizda hozir mana bu ekranimizda chiroyli suratlar paydo bo'ladi. Ana o'sha suratlarga jamoalardan sharhlar berib boriladi. Tekinga oftobga chiqmayman deganasi. Oshxona qirollarining yangi soni. Men chapaqayman, vilkan chap qo'lni ushlayman. It qilib ketgan ish. Miyong degan rasmdami? Bo'yni qotib qolgan archa. Bo'yinda tuzi bor archa. Xatiya bu san bilan rasmga ushlay degan rasm. Qaysi biri bo'lmoq kerak bu yerda? Tushunmadim. Jovik, Jovik, ba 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 degan rasm. Mo'minjon va kuchuk, qorasi mo'min. It va uning keyingi oyog'i. Sizlar kulyapsizlar, bu kuchuk o'tib ketgan edi, ancha bo'lgan edi bu. Xudo rahmat qilsin degan rasm. Birinchi Dipaki Hunts. Chingalchuk va katta ilon degan rasm. Yason va uning algoritmlari. Javlonjon Boytoyev. Jumavoy, Robinson, Kruzo, Muruzo degan rasm. Men ham tushay degan rasm. Shuncha mevani oldida shaptorligi nima bor degan rasm. Ko'rmaganni ko'rgani qursin degan rasm. Birovni rasmiga tiqilmay tursalar bo'lardi-da, hech bo'lmasa. Starstalar. Qaysi qulog'im katta degan rasm. Katta degan quloqi. Quyonning quloqi ding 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 degan rasm. Bo'jalar guruhi. Menda ham variant bor. Bizi do'stimiz Mo'min bilan ketib qoldi. Sinjon. Itlamani qilinda ishlaydi degan rasm. Uchta farqni toping. Yana kovarab boshlandimi? O'g'lim sen gapir, kelinim sen eshit degan rasm. Uchta farqni topgan insonga 4-chi farq sovg'a qilinadi. Fattoh boshqa gapirmasin degan rasm. Halima opam yoshliklardami? O sal ozg'inroq bo'lsam uchib ketardim degan. Katta bo'lsam kapalli bo'laman degan rasm. Demak, hakamlarimizga yuzlanamiz. Megasmile jamoasiga qo'yilgan ballar. Mijon Umarov maksimal ball 500 ball hisoblanadi. Ana shu 500 ball baldan 300 ball berdilar xullas. Javlon Shodmonov 200 ball berdilar. Sparta jamoasiga esa Mijon Umarov 300 ball, Javlon Shodmonov 200 ball berdilar. Ana endi 4-chi raund. 4-chi raundimiz shou biznesimizning yorqin namoyandalaridan tashkil topgan yulduzlar hamda aktyor aktrisalar bilan birgalikda mana shu sahnamizda sahna ko'rinishlari qilishadi. Hammamizga ma'lum qonun qoidalari va maksimal ball 1000 ball hisoblanadi.
Demak, birinchi bo'lib Sparta jamoasi boshlab beradi qarsanglar bilan. Keling, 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 keling. GM. Endi GM, men bu battle degan ana zo'r ekan-da. Zo'r ko'rsatdi, kuldiradi, kuldiradi. Bularni kuldirish kerak. Ha, surat jigarlanish kuldirib shu ichakchasini uzib olish kerak-da. Qo'parib. Tamam, bular qilay. Boshla qanisan bir. Aziz do'stlar, xalqimizda ajoyib maqol bu. Yaxshi xotin tushsa berdi xudo, yomon xotin tushsa urdi xudo deydi. Ko'ramiz, bir akamiz yomon xotinda uylansa qalay bo'ladi. Marhamat, ko'rsatib beraman. Misol uchun, to'g'rimi? Misol uchun. Amana, tak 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 tak. Kim o? Ye, amanman, eringman. Soat nechi bo'ldi? Soat 5'ten 10 tuttu. İşsiz içine tükeydi. 5'te tükeydi. Ümmüten beni kırıyorum sana. Bana hamsi yani yeri iki mutlu birlikte bana zıngırlap gelas kırıyorum siz. Kırık iç kere. Ömpe kare hatun. Ha. Oylik verdi mi? Oylik? Ha. Ay. Yok, oylik vermedi. O pasiyanla oylik vermez ki. Şunla nerim yüneyiz bana. Her doyum şuna. O geblerini koy. Ona göre kornum aç, avukat. Oylik yok, avukat yok. Şunuz mu? Oylik yok, avukat yok, umma yok. Şunuz mu? Ben olayım, makyonu kavurken ben cahillatırım. Toktayın. Ne maklapsız, borin, kuyunuzu yiyip gelin. Toktayın, kuyulum, kuyulum niye var? Böyle gelin, fıtın içken misiniz? Alkaş mısınız içeceğiz ha? Alkaş mısınız içeceğiz? Ne maklapsız, her doyum içeceğiz. Oylik vermezse. İçkeceğiz her doyum. Ne maklapsız. Bakırmam hangi? Bakırmam. Bakırmam. Bakırmam deyip ben. Ne maklapsız ha? Aleyhine ulusun, milise yazma. Ustuzdan yazmayalım aleyhine, milise yazmayalım. Ana şu, akamız şimdi bir yaxshi xotinga uylansa qaray bilan. Marhamat. Tak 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 tak. Kim o? Amanman, yeringman. Aylan, ay dada canı, soat hiç böyle. Soat, ömür böyle. İşiniz ne çatı geldi? Bir işte de geldi. Aynı erkek şükürçen, o da mı da? Yeni, yeni, bir saat yeni yürüyorsun daha güzel. Kırık yürüyorsun. Aynı mazik. Yoktan. Oylik bir de mi yok mu? Oylik. A oylik vermedi xotin. Olmayın oyligini. Kiraymaz bize sana kalsın. Kiraymaz. Olmayın oylik boylik gireyim. Maya kara xotin. Kornum açı kaldı. Avukat bor bor. Bana masta vakı gelme, mantıkı gelme, şaşlı gelme. Oylik de dersin. Ama bir masa kuyum deyip gelin. Yumay. Bana bu lajını salfet gelip lan artık koyayım. Kuyumlu yumay. Yok ey. Hay. Şu pıt dikti gelipleri soğun gelme bir aydın. Canım. Yo yo yo, unutsana. Asalım. Ay, dadasın bana kalın. Ey, ey. Anasın hafta kokayın. İltim, ay. Ey, katı koy. Anasın hafta kokayın. Güle yana. Estradamızın yorqin yıldızı Faruk Rahimovga guldur olqishlaringiz. Qo'ldan kelgancha tayyorlandik. Ko'rsatuv juda ham yoqdi. Men o'zim ko'p kuzatib boraman ko'rsatuvni. Chaqirganingiz uchun jonli kattakon rahmat. Muxlislarga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Navbat Mega Smile jamoasiga qarshiliklar bilan. Mega Smile jamoasi 4-chi shartni boshlaydi. Bizdagi sahna ko'rinishi tasavvur qiling. Hech kim eshitmaydigan radio to'lqinining ish kunidan bir lavha ko'ramiz. Assalomu alaykum qadrli radio tinglovchi. Agar sen yoqimsiz ovozdan ham battarroq tovush eshitayotgan bo'lsang, FM 107.7 da boshqa FMga olma efiri. Demak, bizning bugungi mehmonimiz Jahongir Pozuljonov jonli ijro etadi degan uchun bizning efirga jazo sifatida olib kelib tashlashdi. Mana 3-chi haftadirki u bizda jazoni o'tamoqda. Marhamat kutib oling Shahzod Murodov. Assalomu alaykum mana shu radio muxlislari. Yaxshi eshitirish bo'lyaptimi? Nima deysiz? Yaxshi eshitirish bo'lyaptimi? Undan oldin nima dedingiz? Assalomu alaykum mana shu radio muxlislari. Sizlar bilan bevosita mana shunaqangi jonli muloqotda bo'lib turganimdan juda ham xursandman edim. Siz oyda hayot borligiga ishonasizmi? Bu savolni menga berdingizmi? Ha, oyda hayot borligiga ishonasizmi? Yo'q. Ko'rdingizmi? Biz ham bu radioning muxlisi borligiga ishonmaymiz. Endi sizga savollarimizga o'tadigan bo'lsak, siz san'at sohasidagi insonsiz. San'atkor odam qanaqa bo'lishi kerak? Shu haqida to'xtalib o'tdik. Tug'ilganda u san'atkor bo'ladi. San'atkor bo'lib tug'iladi. Shunaqa.
Ha, unda nimaga siz san'atkor bo'lib tug'ilmagansiz? Hazil. Hazil, hazil. Keyingi savolimizga o'tamiz. Mana siz san'atga qana qilib kirib kelgansiz? San'at yo'lini boshlash, o'zingizni kuchingiz bilan kirganmisiz? Shu haqida gapirib o'tsangiz. Mana shu oyoqlarim bilan kirib kelganman, o'zimning kuchim bilan, o'zimning ovozim, o'zimning talantim bilan kirib kelganman-da. Yaxshi, yaxshi. Keyingi savolimiz mavzudan sal chetlashsak, Zo'r TV kanalini ko'rib borsangiz, Knockout Battle degan ko'rsatuv bor. Endi shu ko'rsatuvni YouTube'da muxlislar fikrladi, faqat Jo'ron Shodmonov yomonlashyapti. Shu haqida fikringiz qanaqa? Endi haqoratlar qilishyapti, faqat haqorat qilishyapti. Shu haqida fikrlaringiz bo'lsa, endi agar rostdan ham agar Jo'ron aka yomonlayotgan bo'lsa, men o'sha bizani ko'rib turgan barcha o'sha YouTube'dagi muxlislarimizga aytib qolardim. Faqat Jo'ron aka emas, mana Mo'min aka ham bor-ku, bitta qani. Ha, Mo'min aka ham yomonlashdi. Yozib yomonlab turinglar agar iloji bo'lsa. Demak, davom etamiz. Sizga keyingi savolim. Sizning sen o'shasan degan qo'shig'ingiz bor. Shundan jonli ijro eshitsa bo'ladimi? Bo'ladi. Marhamat. Bizning FM 107.7 to'lqinlarida boshqa FMga oma efirida birinchi marta jonli ijroda Shahzodbek kuyladi. Marhamat. Rahmat. Yor xamon begumon go'zal o'sha o'shasan bitmagan bu dardimga dardni qo'shasan. Armonlar girdobi, ayriliqning oftobi, rangimda ishq azobi san o'sha, o'shasan. Yaxshi. Savol, sizning ushbu qo'shig'ingizni kim aytgan? Shu kim aytgan bo'lsa ham, lekin zo'r aytgan ekan, to'g'ri. Yaxshi san'atkor aytgan. Yaxshi. Demak, sizning qo'shig'ingiz emas bu. Davom etamiz keyingi savolim. Siz mening kostyum shimda kelganimga qiziqyapsiz shekilli. Shu kostyum shimni nima kiyib oldingiz? Ha, kostyum shimmi? Endi efirdan keyin teatrga borishim mumkin. Xo'p, mayli, unda nimaga futbol kiyib oldingiz? Bormasligim ham mumkin-da, ishonchim. Keyingi savolim sizga, oxirgi paytda san'atda qaysi san'atkorlarning qo'shig'ini tinglab boribsiz? Qaysi san'atda? O'zbek shou biznesida. O'zbek shou biznesida qaysi san'atkor? Endi hozir Sevinch Mo'minovning qo'shiqlarini ko'p. Ha, Sevinch Mo'minovning qo'shiqlarini eshitdi. Yaxshi, shurda hurmatli radio tinglovchi, agar sening yuzing burishmasdan, og'zingdan haqorat so'zlari to'xtagan bo'lsa, demak bizning efirimiz o'z yakuniga yetdi. Xayr, ko'rishguncha aziz tinglovchi. Rahmat. Bizga 4-chi sharta yaqindan yordam bergan san'atkorimiz Shahzod Murodovga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlaringiz bo'lsa. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga, jonon aka, Umid aka, siz bilamiz. O'sha mashhur million jamoasidagi uyga bor so'zini ishlatgansiz. To'g'risini ham ko'rib turaman o'zim. Juda ham kayfiyat ko'taradigan ko'rsatuv. Omad tilaymiz barcha ishtirokchilarga. Rahmat. Rahmat. Demak, 4-chi shartni baholash uchun hakamlarimizga yuzlangan holda Mega Smile jamoasiga qo'yilgan ballari Umidjon Umarov 1000 balldan 600 ball berdilar, Javlon Shodmonov esa 500 ball berdilar. Sparta jamoasiga esa Umidjon Umarov 700 ball berdilar, Javlon Shodmonov esa 550 ball berdilar. Umid aka, mana oldin ishtirok sifatida kelgansiz, hozir esa hakam bo'lib o'tiribsiz. Ko'rsatuv haqida fikringizni eshitmoqchimiz. Ko'rsatuv haqida fikrim ijobiy, juda ham yaxshi, kayfiyat ko'taruvchi, mazza qilib tomosha qiladigan ko'rsatuv. Kelib, to'g'risini aytsam, 1-2 ta, 3 ta, 4 ta narsalarga mazza qilib kuldim. O'sha gazdan 200 ming qarzimiz bordi, uni ham esdan chiqarib yubordim. Xullas, yaxshi, ijodiylarga omad. Hamisha harakatda bo'linglar. Oldingi ko'rsatuvlarga nisbatan ozgina o'sish kuzatilgan bularda. Charchamanglar. Ijodiylarga omad tilayman. Rahmat sizlarga. Mutaka, rahmat kattakon. Sizni va teletomoshabinlarimizni hamda muxlislarimizni yaqinlashib kelayotgan yangi yil ayyomi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ko'rsatuvimizni yangi yil sonini ham kuzatib borishda davom eting, o'tkazib yubormang. Eng asosiysi shu. Nasib, Xudo xohlasa, yangi yillarda yangich ko'rinishlar bilan sizlar bilan ko'rishamiz. Hozir esa so'zimizni Javlon Shodmonovga beramiz. Marhamat. Bugungi o'yinda Mega Smile jamoasi 2450 ball to'plashdi.
Sparta jamoasi esa 2650 ball to'plashdi. Bugungi o'yinda Sparta jamoasi g'olib. Umumiy ballga keladigan bo'lsak, Mega Smile jamoasi 34850 ball to'plab 17 million so'm pul yutuqqa ega bo'lishdi. Sparta jamoasi esa 36950 ball to'plab 18 million so'm pul yutuqqa ega bo'lishdi. O'yinni boshda aytib o'tdim, Sparta jamoasi bitta ishtirokchi o'yinni tark etadi. Vaqt ketdi. Mən bəyədə 6-də varaq var. 6-də varaqda 6-dəmizdə ismimiz yazılıyor. Bütə kişi torta. Kimin ismi çıxsa, uşa çıxıb idi. Kəməndə də icat qıb durgan bu ola çıxıb qasa, şünge razı bol deyilə? Bayan, ha. Şünge razı bol deyilə mi özüyle? Mənimcə səl qaltısıraq vəziyyət deyilə? Lə, natura, natura. Mənim öylə şeyli bu adı, mənimcə biləyim mə? İçiliyədə en küçüzünü... Bəyədə küçüzsüz bala yox. Mən qorturum mə Balkim o'zini ko'rsatmagandir, nima qilmagandir, lekin komanda ichida men o'ylayman, kuchsiz balani o'zi yo'q. Ma'lum mening ham bo'yicha. Endi hozir yana hakamga yuzlanishadi-da. Yana hakam hal qilish kerak. Hozir yana hakam hal qilish kerak. Hakam emas, mana bu qog'ozlar qilamiz. Bular hal qilinadi. Demak, shu shartga o'zingizlar rozimisiz? Ha, rozimiz mana shu shart. Xafagarchilik bo'lmaydi. Yo'q. Yana qaytib sotib olamiz. Yo'g'i, sotib olish. O'ti to'g'rimiki, hammalar otinglar yozilgan ana. Hammasi. Men oldin ko'rib chiqaman, maylimi bittalab. Mana qarang. Mablag'larni qilamiz bo'lmasa, hozir tashlayman. Bittasini olasiz, ko'rgandan keyin mayli qolgan hammasini ko'rasiz, lekin hammasi tushunarli bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Demak, hamma ism yozilganligini isbotlab beryapti bular. Endi demak, hozir shu ismi chiqqan bolaga demak uyga bordir ekamiz. O'zingiz tanlangan. Nega ismi tanlaysizlar? Mayli, mayli, bemalol. Kim bo'lsa, muxlisni tanlasin, mayli. Men endi o'zingiz. Men to'g'risini sochim o'tmasman. Hozir Samandar chiqib qolsa, Samandar chiqarib yuborgim kelyapti. Mana Buxorolik mana bu yigitimiz. G'oburni ham chiqarib yuborgim kelyapti. Hech kim Fattoh ham chiqarib yuborgim kelyapti. Men umuman lekin kuchsiz odam yo'q, haqiqatan ham shu uchun men ham qaltisroq vaziyat. Men bu ishni qila olmayman. O'zingiz javob berasiz. Ertaga men ko'chada yurishimmi, bular to'xtatib. Nima bo'lsa bo'ldi. Mo'min. Boshqa talasam bo'ladim. Afsus, men ochiq aytaman, men xolamadim, to'g'risi. Bilmayman. Umuman xolamagan shu bola ishtirokchini o'yindan tark etishini. G'ofir, siz o'yin tark etasiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Tayyorlaninglar o'zi yomon kuldiramaslarni. Men chempionman, men olaman pulni. Men olaman, men 25 million. Yutaman men. Men olaman. Yutaman. Uy sotib olaman. Javlon aka, Mo'min aka boshlaylik ko'rsatdi. Shunday bo'ldimi, shofir aka to'ylaysan dedim, quyin o'ldirdi dedim. O'lmayapti, qimilyapti dedi. Pirist bo'libdi. Anna. Endi men o'zi shu kameraga qarab turib qaynonamga rahmat demoqchiman, bo'lajak qaynonamga. Rahmat qaynonajon. Endi men gaplarimni so'ngini nima demoqchiman? Sizlar biznes qilinglar. Qachongacha men uy turadilar meni tomosha qilib. Biznes qilinglar. Shartning o'sha
to'g'ri kelmasligini men oldindan his qilgandim. Tomoshabinlar ko'rasizmi? Huv deyapti. Chunki eng kuchli ishtirokchilar bittasi. Haqiqatan g'ofur chiqib qoldim. Meni shaxsiy fikrim bu bolani qolish kerak. Meni shaxsiy fikrim. Mani ham fikrim g'ofur qolish kerak. Ochiq aytaman, o'tkazavar ko'pchilik meni misolchi YouTube'da yomonlab yozishdi. Men Fattoh bilan g'ofurni Sparta jamoasiga o'tkazganim bejiz emas. Sababi Sparta jamoasi tan olish kerak, muxlislar kamayib ketyapti. Muxlislar ko'payish hisobiga g'ofur bilan Fattohni o'tkazganman. To'g'ri. Muxlislar o'zi yetira qarib chiqayotganda qanaqadir faiz bo'ldi, to'g'rimi? Shu bola chiqayotganda. Jamoa sardori sifatida Samandar. Men hozir tanlab qog'oz qo'yolmayman, masalan, haqqoniy o'y xolasiz, haqqoniy biz muxlislarga qarshilik bildirishyapti. Chunki haqiqatan talantli ishtirokchi-da. Ma'lum bitta gapirsam. Men bilaman bu narsani, men tan olaman. Bu haqiqatan kuchli bola. Buni kelajagi bor, ertasi bor bu bola. Sen hozir tanlanib qolding. Lekin sen men bu komandaga keraksan, okey? O'tir. O'tir. Aka, men chiqib ketaman. Men chiqib ketaman. Yo, Samandar. Yo, to'xtaylar, Samandar. Menda bitta taklif bor. Samandar, qaytamiz, qaytaylik joyimizga. Menda bitta taklif bor. Men yomon ko'rib qolmasanglar bitta gap aytaman. Men tanlasam, maylimi, kim ishtirokchi chiqib ketishini? Rozimisizlar shunga? Men bugun ikkita kuchsiz ishtirokchini ko'raman bu yerda. Begzod o'rningizdan turing. Ilyas, siz ham turing. Qolgan mana shu o'tirgan 4 ta ishtirokchi eng kuchli orasida, bilaman deb, bularga nisbatan 2 ta ishtirokchiga nisbatan kuchli ishtirokchi. To'g'ri aytaman yoki noto'g'ri gapiraman? Qog'ozga buklaymiz Ilyas bilan Begzod nomini. Umuman o'ylasangiz, bekitamiz kim nomi chiqsa, o'sha ishtirokchi ketadi. Jamoalarga shuni aytib qo'ymoqchimanki, sizlarga yomonlik tarzida emas, iloji boricha imkoniyat bermoqdamiz. Sababi teng ketishini xohlaymiz. Ikkala jamoa ham teng kuch bilan ketishini va finalda juda katta o'yin bo'lishini xohlaymiz. Shuni hisobiga. O'zingizlar qabul bo'lishingiz kerak. Ilyas jamoani tark etadi. Kayfiyat tushirmaymiz Ilyas. Kayfiyat tushirmaysiz. Yo, kayfiyat zo'r. Endi rahmat. Men o'ylaymanki, haqqoniy tanlov bo'ldi hozir. Ilyas o'zingiz Sparta jamoasiga, Mega Smile jamoasiga qolaversa, sizni tomosha qotirgan muxlislarga tilaklaringiz bo'lsa, gapirib qolishingiz mumkin. İki komandaga ham baxt tilayman, yaxshi o'yinlar, ko'rsatuvimiz yaxshi bo'lsin. Kuchli yutadi. Rahmat sizga. Ko'rsatuvimizni yanada kuzatib borishda davom eting. Yangi yil sonini esa o'tkazib yubormang. Mana bugun chiqib ketdimman, endi chiqib ketgandan xafa emasman. Shu haqiqat o'yin bo'ldi. Haqiqatan ham shu Zo'r TV'ga rahmat demoqchiman. Shu Zo'r programma tashkillashtirdi. Shuncha jurnalarim paydo bo'ldi. Hamma bilan tanishgandan xursandman.